Ana shuni so'ragan ishqibozlariga mana. Buni sovli, narigi qo'chqor. Ikkovi bir turgan. Ikkovi ham go'zal narsalar. Kimga qiziq bo'lsa, bularni ikkovini 10 millionga Toshkentgacha доставка si meni bo'ynimda, yetkazib olib bortirib beraman. Qo'chqorni belini qaranglar. Dumbalarini. Ikkalasi ham bir-biridan go'zal narsa. Mashalloh. Sog'lig'ini ko'ringlar. Sog'lig'i ham qochib qo'ygan bo'lsa kerak. Mana shu qo'chqorimizdan. Kim yoqsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqishinglar mumkin. 10 millionga Toshkent bo'ylab доставка si bepul. Mana Toshkentgacha yetkazib olib borib beramiz. Sog'lig'i разрез lari. Qo'chqor. Bu partiyasi mana ikkinchi partiyasi qo'chqor qo'zilardan. Mana bu katta yurgan to'qli sog'liqcha, qo'ygan 8 tasi qo'chqorchalar, oshsog'lar. Kimga qiziq bo'lsa, qo'chqorchalari 3 million 500 mingdan ozgina xayri bor. Sog'liqdan mayli 3 million 400 mingga ozgina xayri bor. Pastdagi raqamlarga chiqishinglar, aloqaga chiqsanglar bo'laveradi. Toshkent bo'ylab доставка lari bepul.